Yolg'on qasam. Bashandiy o'zi kambag'al odam. Tong yorishi bilan kulolchilik buyumlarini donasini 5 tangadan ulgurchi sotib oladi. So'ng ularni sotish uchun tezda bozorga tushadi. Tijorat ustasi, epchillik va ayyorlikda. Xudo haqqi charchadim. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Va alaykum assalom va rahmatulloh va barakotuh mavlono. Subhanalloh, alhamdulillah, va la ilaha illalloh, Allohu akbar. Keling sayyidim. Donasi necha puldan? Nima desam ekan otaxon? Ulug' Allohga qasamki, sizning ortiqcha pulingiz kerak emas. Men o'zim 20 junayhdan olganman. Mayli siz 25 junayh bera qoling. Robbimiz islom va musulmonlarga nusrat bersin. Allohga hamd sano bo'lsin. O'zi 25 junayhdan tushgan. Men ustiga arz nimagan 10 taga qo'yaman. Ozgina arzonroq bo'lmaydimi? Allohning kitobiga qasam, o'zi foyda qolmaydi. Unaqadir ziyonga sotaman. Men ulgurchi sotaman. Menga ro'zg'orga bir kunda 2-3 junayh foyda qolsa yetadi. Olavering, pulingiz o'zingiz bilan ketadi. Yaxshi, olaman. Kel chitfurush, o'zing tushungan odamsan. Menga ham tushungan kishilar yoqadi. 30 junayhdan sotyapman. Ular ichida eng sifatlisini tanlab olganman. Bu 50 junayhdan. Bir junayh ham tushib bera olmayman. Yaxshi, mana bunisichi. Ana umi? Ha. 40 junayh. Allohga qasamki, foyda qolmaydi. Xudo haqqi, o'zimga 20 junayhga tushgan. Yo'q, Allohning ulug' kitobiga qasam, to'g'ri kelmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam uch kishiga Alloh qiyomat kuni gapirmaydi, nazar solmaydi va poklamaydi. Ularga alamli azob bor. Ular izorni sudrab yuruvchi, berganini minnat qiluvchi, savdo molini yolg'on qasam bilan o'tkazuvchidir, dedilar. Yana aytadilar: omonatdor, sodiq tijoratchi, nabiylar, siddiqlar va shahidlar bilan birga bo'ladi. Allohga qasamki, bu bozordagi eng yaxshi ko'za. Agar u 10-chi qavatdan tushib ketsa ham, hech qayeri yorilmaydi. Voy. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Ya Rabbi salli.